Bitta like bo'lsa videorolikni boshlaymiz. 21 Cobalt. 18 jani bermadi. 18 million 500 ming so'mni ko'rgan. Shunday. Yaqinmi bitishi xudo xolasa? Xudo xolasa bitadi. Turib tashlagan. O'zi mashinani ham Samsung'ni olib mashinani. Rahmat. Salom salom ilib qoling yurt tashlay musofirdagilar. Yo'q. Mana sotib mashina olgan bizdan. Qanday chiqdi? Zo'r chiqdi. Zo'r gap yo'q. Baraka topgan bo'lsa gap yo'q. Charchamang. Desa bo'ladi. Boshdan qancha bo'lsa telefon qilsin? 60 ming. 5 ming beradi hozir. Qolganini qachon uzamiz? Kelishamiz. 5-6 farqi bormi? Priz 18 mingdan so'rayapsiz. Nechchiga bermadingiz? 10 ga bermadim. Priz 10 ga o'sha sotmadingiz. Priz 45 so'rayapti. Priz 45 million savdosi bor. Bermagansiz bo'lganmi? Bankmi, naqdmi so'rashgani? Sof savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidkalar e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynda soqolingizni chiqarmoqchimisiz? 1 oy mobaynda 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynda 100% xalos bo'lmoqchimisiz? Gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligingizga muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishi bilan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi. Hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan metrogacha dastlabki qilib yetkazganimiz, boshqa shaharlarga через pochta orqali yetkazganimiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazganimiz. BAV M7 luxury avtomobilimizni sotib oling, biz sizga Jack M3ni qo'shib beramiz. BAV M7 avtomobilimizdan 40 dona qolgan, aynan shulardan birontasiga biz Jack M3 avtomobilimizni sovg'a tariqasida berib yuboramiz. Aynan shu omadli inson esa siz bo'lishingiz mumkin. Qolgan 39 ta odamga ham qimmatbaho sovg'alarimiz mavjud. Shoshiling, batafsil ma'lumot uchun esa quyidagi raqamlar bilan bog'lanishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, Sardor Beguzov kanalida. Qarshi mashina bozoridamiz xullas akalar. Chiroyli video obzor bo'ladi. Bittagina like videomiz boshlanishdan chiqmasin ha. Shunchalik mehnat qilyapmiz. Sizdan like soni kam bo'lyapti. Realni like'lar kam. Prosmotrlar zo'r. Xo'p, bittagina like qo'yinglar. Fikrlar uchun kommentariy ochiq, kommentni yopmaymiz. Qanaqa mashina narxlari qizil, narxlar pastlaganmi yoki o'shini holda turibdimi? Ko'ringlar, bugun narxlar kundan kunga tashab boryapti. Kechagina Cobalt'ga shartnoma ochildi-ku. Endi realni bozorda narxlar tashayapti. Bugungi narxlarni ko'ringlar xullas. Bitta like, podpiska uchun obuna, komment gumillatamiz. Xo'p, 23 iyun sanasi bilan qarshi mashina bozoridan Cobalt qatoridan ruxsat berganlardan bir qator ko'rsatib o'tamiz. Podpiska qilib turgan hammaga rahmat. Chiroyli video obzor bo'ladi. Xudo xohlasa. Yasi borlaridan bir qator hammasini ko'rsatamiz. Nechinchi yil ekan boshqa? Assalomu alaykum. Mexanika? Pravik? Pravik 83 ming. 21 83 ming yurgan mexanika. Ko'ringlar, birinchi Cobalt'imiz xudo xohlasa, bitta like bo'lsa videorolikni boshlaymiz. 21 Cobalt gidravlika, konditsioner, ABS turibdi, metan gaz. Ekonomizer ham turibdi. Yevro variantmi shunda bu endi? 3-chi pokoleniya gaz. 3-chi pokoleniya gaz. 21 80 ta yurgan, ha? Ha, 80 ta yurgan. Yumshoq balon taqilgan. Xo'p. Sidin abagriflari bor. Sidin abagrif qizilgan sinyalar. Orqa misrobkami shunda yevro bo'lsa? Shunday, misrobka. Bularni benzin haydasam ekonomichni variant anchagan, chunki ekonomizer turibdi ko'rdinglar. Brent Ravon chiqqana bo'ladi o'zi. Brent Ravon, Zapaskalari tushmadi. Xullas kraska probek toza tekshiradi. Bemalol tekshiradi. Qayerda ekan mashina? Qayerda ko'rdi? Qar shahar turibdi. Bemalol ko'rib gaplashamiz. Nechi pul savdo bo'ldi? Bermagansiz qanaqa bo'ldi? 38 ga berilmadi. 146 million kam. 138 millionni ko'rgan. Demak 35 unaqa so'rab foydasi yo'qda demak, ha? Taqalgani shundan tepasi. Bank chiqarib beramiz. Bank farqi. Vik gaplashsangiz o'zingiz bilan. Boshqa bor. Nima gaplashsa ham bo'ladi. 120 dan baland. Demak, 8000 9000 dollarlar bilan vik chiqadi. 5-6 oy farqi yo'q sizga. Barter qanaqa mashinaga? Barter xohlagan mashinalar. Farqi yo'q. Pulga keladigan mashina bo'lsa bo'ldi xullas. Nomer berasiz. 90lik. 868. 868. 78-76. 78-76. Charchamang, bozoringiz bersin. Cobalt ko'ringlar mexanika, kraska probek. Lubojaga tekshirtirib olib olasiz.
Xo'p, 8000 9000 qolgan ajdanasi bor va bo'lmasa bank ketaveradi. Ko'rsatib bo'ladimi akalar? Nechinchi yil ekan? Pravik? 2020 mexanika Breeze 18 da yurgan. Kobul ko'ringlar mexanika 20-chi yil. Breeze 18000 yurgan ekan boshlamiz. Xo'p, gidravlika, konditsioner, ABS hamma narsa bor. 4-chi pokoleniya metan. Nechtalik balon boshliq? 90 taligidan. Toza kraska, pravegilarni tekshiraversin bemalol. Kraska praveg ko'rsatasizlar bemalol. Xo'p, metan. Taklar so'raganlar qiziqqanlarga. Cobalt. Ikki holat. Breeze 18000 km turibdi tablomiz. Dizel turibdi. 4-chi pokoleniya gaz. Qayerda ekan mashina? Qarshi shahar. Qarshi shahar ko'rib gaplashsak bo'ladi bemalol. Nechta pul to'xtagan bir so'raganlar bo'lgandir. Bank bo'lsa bank, naqd bo'lsa naqd. Necha deyapsiz? Breeze 40 so'rayapsiz. Breeze 40 so'rayapsiz bemalol. Vikup nima deysiz? Bankmi? Yo, bank beramiz aka. Vikup ketmaydi, bank ketadi. Nomer berib qo'yasiz? 91. 91. 455. 455. 3383. 3383. Charchamay aka, jon bozoringiz bersin. Telefon qilaveringlar, bemalol. Breeze 40 hech kim aytganiga sotmaydi. Savdosi bor xullas. Xo'p, davom etaveramiz. Nechinchi yil ekan aka, jon salomlik. Nechta yuribdi bu? 193. 2014 Breeze 93000 yurgan metan. Bor, bor. Gidravlika, konditsioner, ABS bor hammasi. Qanaqa kraskalari? Kraskasi. Qayerda o'sha detal? Krilo kapot. Ko'ringlar, ikkita detal kraska bor, tekshirtirib olasizlar. Breeze 93000 yurgan mexanika, rezilda turibdi. Ertalabki bozor. Shumkasi bor ekan tanglarni. Endi buni ham tekshirib bemalol ko'rasizlar. Xo'p, ikkita detalli kraska, suyagini tekshiraversin-a bemalol. Nechta so'radingiz, nechta bermadingiz? Savdo qanaqa bo'lyapti? 100 deyman, kelishtirib beraman. 100 dan past so'raversinmi naqd? So'raysiz. Gaplashiladi. Vikupga nima deysiz? 50% pul bor odamga. Qanday bo'lsa bo'ladi, kelishamiz. Kelishamiz. O'zi bilan kelishadimi? 5-6 oymi, 1 yilmi? 50% ni beradi. Savdosi bor xullas bunday. Qarshi shahar, ko'rib gaplashamiz. Nomer. 90lik 70 77 27. Telefon qilinglar. Xudo xolasa, savdosi bor. Naqd bo'lsa naqd, vik bo'lsa vik. Bozoringiz bo'lsin akajon, charchamang. Xo'p, davom etib ko'raveramiz. Kobut qatoridan. Nechinchi yil ekan boshliq? Assalomu alaykum. 15. Nechta ekan pravega? 91000. 15 mexanika 91000 yurgan. Motor o'chirilmagan, plan bo'lgan. Tekshirsa, motor o'chirilmagan. Metan gaz ustanovka bo'lgan mashinaga 3-chi pokoleniya, gidravlika, konditsioner. ABS turibdi. 22-yil metan. Kraska qanday boshliq unda? Top toza kraskasi. Ko'ringlar, mexanika. Qanday gaz? Yigit bo'lsa olmasak bo'ladimi? Assalomu alaykum. Bo'ladi, bo'ladi akajon. Salomon pastiyan nima bo'lgan bilan? Layk so'rab qo'ying obunachilardan. Yurib tashlang. O'zi mashinani ham Samsung'ni oldim o'zimda. Rahmat. Salom yollab qo'ling yurib tashlang musofirdagilar. Yo'q. Qani zig'di? Zo'p chiqdi. Baraka topgan bo'lsa gap yo'q. Charchamang. Xo'p, buni kraska pravin ko'rsatursin-a bemalol. Qarshi shahar, bemalol. Gaplashamiz. Breeze 18000 so'rayapsiz. Nechchi bermadingiz? 10 ga bermadingiz. Breeze 10 ga o'sha sotmadingiz. Nomeringizni olib qo'ying birdan. 99. 99lik. 034. 0134. 4171. Variant Vic nima deysiz? Bank chiqadi. Charchamang, rahmat. Telefon qilaveringlar. Narxi xudo xolasa chiroyli qilib beradi. Cobalt so'raganlar. Savdosi bor xullas. Avtomatlar turibdi bu yoqda, ko'rsatamiz bir qator. Nechigan akalar buni yili?
20. Nechta yuribdi? 51 ming yurgan. 20 yil avtomat Cobalt 51 ming probegda. 4-chi pokoleniya. Gaz bor 4-chi pokoleniya. Metan 4-chi pokoleniya turibdi mashinaga. Gidravlika, konditsioner, ABS turibdi. İllik 1 min yürgen bakalım. 20 yıl avtomat Cobalt 51 min yürgen. Metan 4. pakaliyle ustanovka bo'lgan. Nechta so'rayapsiz boshliq? Buni 145 so'rayapman. 145 million savdosi bor. Bermagansiz bo'lganmi? Bankmi, naqdmi so'rashgani? Ha, savdo bo'ldi. 40 gacha qilishopdi. Bitmadi-ya 40 gacha. Bermaysizmi aka buni? 42 bo'lsa beraman. 40 kilo mo'ljal xullas. 42 bo'lsa berasiz-a? Bermaysiz. Nomer? 93 93 lik 99 99 7222 7222 Charchamay, rahmat. Xo'p, telefon qilaverasizlar. Narxi xudo xolasa chiroyli qilib beriladi. Avtomat so'raganlarga. Mana bu kimdan keldi? Mana bu pachka. Gidravlika, konditsioner, ABS. Avtomat. Gaz kim ekan? Nechinchi yil ekan, akajon? 2014. Probeg. 127. 19 127 ming yurgan mexanika. 2019 127 ming yurgan mexanika. Metan gaz 3 pokoleniya shunda? Ha, 3. 3. Gidravlika, konditsioner, ABS, Delcor bilan. Qayerdagi mashina? Gaplashaveramizmi ko'rishib? Ha, arqi yo'q. Yubiy. Rahmat. 3 bank bo'lar, bank bo'lar, naqa bo'lar. Farqi yo'q. 128 ming yurgan. Poliklari bilan. 2 bank, bank ham naq pul ham. Olsangiz bo'ldi xullas. 50 necha edi? 50 necha edi? 19. Polni radlay mana shu zapaska. 135 metallda pashkasi. Necha bermadingiz? 35 deyapsiz. Ha, 24 ma so'rab qo'yishdi. 124 bitmayapti. Necha oxirini taqilib qolgan? Vikupga qanaqacha gaplashsak bo'ladi? Vikupdan bo'lgan, naq ham bo'ladi. Boshdan qancha biz telefon qilsin? 60 ming. 5 ming beradi hozir. Qolganini qachon uzamiz? Kelishamiz. 5-6 oy farqi yo'qmi? Ha, kelishamiz. Nomer? 88 88 310 55 15 55 15 charchamayaram, bozoringiz bersin. Ko'raverasizlar. Vikup bo'lsa vikup, naqd bo'lsa naqd. Xullas kelishiladigan joy bor. Nomer olib qo'yildi. Xushnakov. Zinagan akajon, charchamayapsizmi? O'zgina zo'rmi? Rahmat. Necha yil bu? 2013-chi. Probeg nechta? Probeg 176 ming. 13 176 da yurgan mexanika. Mexanika. Metani bor, 3-chi pokoleniya. Motorlar ochilmagan, kulish tegmagan motorlar. Tekshirdingmi bemalol? Mana bemalol tekshirib ko'ra olish kerak. Gidravlika, konditsioner, ABS turibdi. ABS hamma narsasi bor, konditsioner bor. Hech bilmayapsiz. 113 million savdosi bor. Kraska. Kraska yo'q. Hozir. Kraska stop turdi. 13-ga 14, 172 da yurgan. O'zini halol probeg ko'rsata olsangiz, albatta. Kraska probeg olib boraversin, bemalol. Bemalol. Cobalt mexanika. Xo'p, metan. Yil 13-ga 14 akajon. 13-ga 14 170 da yurgan metan gazlari bilan. Kraska toza. Probeg tekshiraversin kraska bilan. Bemalol kraska motorlari ochib ko'rsatib olish. Nechi pulga bermadingiz? Savdodan gapiring endi. 18 yarim bermadi. 18 million 500 ming so'mni ko'rgan. Shunday. Yaqinmi bitishi xudo xolasa? Xudo xolasa bitadi. Vik gaplashsak bo'ladimi o'zingiz bilan? Beraman, farq yo'q. Vik pul beraman. Nechi pul boshdan sanasan? 5 ming, 5 ming boshdan. 60 million atrofida pul olasiz. Qolgan nechi oy? Uzoqmi? 1 yil desa 1 yil, 3 yil desa 3 yil. 6 yil desa 6 yil. Nomer berasiz. 1 oy desa 1 oy. Telefon raqamingiz. Telefon raqam bering. 99 dek. 224. 224. 32 30. 32 30. Cobalt so'raganlar telefon qildilar. Savdosi bor xudo xolasa. Gentra mexanika. Nechinchi yil? 17-chi yil. Zavodga propan. 2017. 4-chi pokoleniya propan. Kraska yo'q. Gaz ustanovka bo'lgan. Konditsioner chista ravon quyilibdi. 125 ming. Kraska qanday bunda? Kraska yo'q, kraska bo'lgan. Nechi deydi? 2017. Probeg? Probeg 120 ming. 17 120 ming yurgan mexanika. Shunday qildi. 4-chi pokoleniya propan gazlari bilan.
Har shahar ko'raveramiz. Har shahar bemalol. Ko'rishaveramiz. Mana. Rapan tabletka. Shunday. Xo'p, kraska probeklarni ko'raveramiz. Nechiga bermagansiz? 300 ta ravon pilis bu. Aha. Savdo nechiga to'xtadi? 119 ham so'rayapti. 119 million 500 ming so'm. Ha. Bermagansiz. Bermadi ham. Yaqin xudo xolasa. Yaqin xudo. Buni variantga nechi ming bilan? Bu ham shu 5000 6000 bilan chiqadi. 60 millionlar bilan gaplashiladi. Shunday, 60 millionlar bilan gaplashamiz. Farqi, 1 yilga olaman desam, 3 yilga olaman desam, 1 oyga olaman desam. Nomeringizni berib qo'ying. 99lik. 99lik. 224. 224. 3230. 3230. Telefon qilinglar, narx savdosi bor. Bu mexanika yana bitta. Bu ham mexanika, 19 yil. Probek. Probek. 82000. 19-yil Gentra mexanika 82 ming km probegda. 4 balon yangi. 4 ta yumshoq balon. Metan 4-chi pakali ana. Turib turibdi. Biz konditsioner hamma narsasi bor, ishlaydi, motorlar ochilmagan. Konditsioner 135 sodasi bor. Kraska? Kraska yo'q, bir tomchi. Top toza. Top toza. Assalomu alaykum. Yuz aka, bo'lmagan 82000 o'zini halol probeg ko'rsata olsan. Chatki polikchadan tashab qo'yilgan. Ishi yo'q xullas, yo'q. Hamma cho'q polikda tayyorlangan. Yangisi mana shu. Zapaskalar tushmagan. Xo'p, 19 mi? 19 ha. 19 80 ming yurgan. 82 ming yurgan. 82 ming yurgan, 4 ta yumshoq balon, 4-chi pakali metan ustanovka. Kraskalar top toza. Top toza. Nech pul deyapsiz? 135 sodasi bor. Kami bor, so'raversin. Ha, so'rayver. 135. Savdo nechiga to'xtagan bunga? Yo'q, banksa bank qilib beramiz, vikitsa vikki qilib beramiz. Buni necha bermagansiz aka? 128 bermadi. 128 ga berilmagan. Xullas so'rasin gap gaplashiladi. Xudo qo'ysa beramiz akajon. Variantim ketaveradi. Farqi yo'q. 5000 dollarlar bilan deb qo'yamiz buni. 5000 dollar bilan ketadi. Telefon raqami 99 224 3230. 3230. Telefon qilinglar, savdosi bor. Bormi yana? Bo'ldi. Charchamang boshlab, bozoringiz bersin. Telefon qilinglar, savdosi bor xullas emas. Xo'p akalar, Qarshi mashina bozoridan ko'rsatdik. Gentra arrashib ketdi oxirida. Polislarni. Birdoningan like kanalga mehmonlar obuna, haddish ko'rib turgan. Hamma-hammanga rahmat. Yaxshi kunlarda ko'rish nasib qilsin deymiz. Rahmat hammaga.